بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، إمامنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aziz qadirdonlar, aka uka, opa singillar, bugun islom shariati, dinimiz amaliyoti, fiqhiy mavzulardan biri javrob haqida takror qayta bir to'xtalishlikni qasd qildik. Avvalroq bu to'g'risida suhbatlar o'tkazganmiz, lekin mavzu biroz eskirgan sari eski ixtiloflarni yana maydonga olib chiqayotganlar, bu masalalarda musulmonning ibodatlarini ya'ni e'tiborsiz qoldirishga aytayotgan fatvolari orqali namozxonlarimizning tahoratlarini fosid bo'lishligiga fatvo aytayotgan ba'zi odamlarni gap so'zlari maydonga chiqib qolgan. O'shalarni ilmiy asosda shar'iy usullar bilan, Qur'on, hadis va salaf ummatning tushunchalari bilan asosini o'rtaga qo'yishlikni maqsadga muvofiq deb bildik. Kechagi suhbatimizni ba'zi joylarda o'zi odatda siz bilan bizga haqiqiy ma'noda iymon, e'tiqod tushunchalarida tashvishi bo'lmagan, asli maqsadi musulmonlar orasida ixtilof, ig'vo tarqatishlik uchun troll profillar orqasiga berkinib olgan din dushmanlarining bizni ichimizda aytayotgan ba'zi sharafsiz binomuslarni faoliyatlarini, o'shalarning faoliyatlaridan ba'zi musulmonlar bizlarga savol jo'natishyapti. Kechagi suhbatingizda javrab haqida, paypoq haqida gap bo'lgan edi. Mana dalil bilan keltirishibdi-ku, bu dalilga ko'ra paypoqqa maxtorsa bo'larkan-ku, bularning rivoyatlari sahih-ku degan shunga o'xshagan shubhalarni tarqatishga urinishyapti. Odatda aslida shunga o'xshagan shubhalarning tarqatilishi ham aslan islom shariatining g'olib bo'lishligiga xizmat qiladi. Chunki musulmonlar mana shunaqangi shubhalardan keyin ilm izlashga tushishadi va inson irasidagi insonlar bu shubhalar ortidan ilmga erishganlarida amallarini isloh qilishadi, to'g'rilashadi. Insofi yo'q odamlar ularga oyati karimani aytasizmi, hadisi sharifni aytasizmi, unga ijmoiy ummatning ma'nosini aytasizmi, farqi yo'q. Ularga farqi yo'q. Ular o'z nafsoniyatlariga to'g'ri kelgan ma'noni qidirib yashagan odamlar. Oyatda, hadisda nafsoniyatlariga to'g'ri kelgan ma'no chiqib qolsa, tappa yopishadi. Ularga qarshi gap chiqib qoladigan bo'lsa, ko'zlarini yumib, xuddi o'sha Qur'oni Karimda tilini osiltirib turgan it kabi, haydasang ham osiltirib turaveradi, indamasang ham osiltirib turaveradi tilini degan ma'nodagi oyat tashbihiga o'xshab, bezrayib yana o'zini mavzusini, ma'nosini davom ettiraveradi. Buni ko'rib turibmiz. Shuning uchun bizni umidimiz samimiy qalblar, islomga xolis amal qilaman degan musulmonlarimiz, aka-ukalarimiz, birodarlarimiz, opa-singillarimiz. Bular samimiy savol berishadi, haqni eshitib ko'rishgandan keyin haqqa ergashishadi. Kecha o'sha javrob haqida savoliga bugungi kundagi paypoqlarga mast tortgan odamning namozi namoz bo'lmaydi deganimizdan keyin o'sha kimligi noma'lum bo'lgan, uchrashuvga yoki onlayn bahsga chaqirsa kelolmay turgan, din dushmani faoliyatini qilib turgan Abdurahim Shoshi degani bu gapimizni qo'yib Sodiq Samarqandiyning bir gapini, o'sha javrab haqida aytgan gaplarini post qilibdi. O'sha postni menga jo'natishgan xullas. Shunga nima deysiz deb. Hozir eshitamiz. Inshaalloh buni ilmiy tadqiqotini birgalikda ko'rib chiqamiz. Qani, kim sahih rivoyatlarga ergashyapti?
kim sahih rivoyatlarning sahih usuliga ergashyapti, bularni inshaalloh o'rganib chiqamiz. Bismillah. Albatta, ko'pchilik tomonidan savol bo'ladiki, paypoqqa mas tortishlik masalasi. Bu paypoq arab tilida javrab deyiladi. Javrabga mas tortishlik. Bu joizmi, joiz emasmi? Bunda xilofiy masala. Xilofiy masala paypoqqa mas tortishlik. Hanafi mazhabda paypoqqa mas tortilmaydi degan. Shofiy mazhabda paypoqqa mas tortilmaydi degan. Biz endi xo'p, Sodiq Samarqandiy birodarimiz, ya'ni paypoqni arab tilida javrob deyiladi deb mavzuni tayyorgarligini ko'ryaptilar suhbatni boshidayoq. Paypoqqa mas tortishlik degani bu javrobga mas tortishlik masalasi. Bu deb bugungi kunimizdagi paypoqlarning barchasining lug'aviy ma'no e'tiboridan javrobning hukmiga tiqib olyaptilar. Bu tayyorgarlik bu. Keyingi keladigan jumlalarda odamlar paypoq desa javrobni tushunsin. Chunki rivoyatlarning barchasi javrob haqida kelgan. O'shaning uchun javrob desak paypoqni tushunib qo'yaveringlar degan urinish bor bu joyda. Bu noto'g'ri. Chunki zamonamizdagi biz kiyib yurgan naylon shaffof paypoqlarning shaffof naylon paypoqlarning lug'aviy ma'nodagi javrob istilohi amal ma'nosidagi hadis shariflar, sahobalarning amallari, ya'ni salaf ummatning mujtahidlari mavzu o'laroq o'rtaga qo'ygan javrob bilan bir xil emas. U javrob mutlaqo boshqa narsa, bu paypoq mutlaqo hukmda boshqa narsa. Shuning uchun men bir maqola yozganman. Maqolaning unvonini javrobga masx tortamizmi yoki paypoqqami deb qo'yganman. Maqsad bunday nom qo'yishlikdan maqsad javrob bilan biz kiyib yurgan paypoqning hukmi umuman boshqa ekanligiga ishora o'laroq. Bu joyda ikkinchi bir gap gapiryaptilar. Ixtilofli masala deyaptilar. Javrobga masx tortishli masalasi ixtilofli masala deyaptilar. Ixtilofli masala emas. Bu joyda ham noto'g'ri gapiryaptilar. Bilmasdan gapiryaptilar. Ya'ni biroz ma'lumotlari kamlik qilyapti. Shunaqa yaxshi gumon qilamiz. Kitob o'qib o'rgansalar ko'radilar. Javrobga masx tortish masalasida mujtahid ulamolar o'rtasida ixtilof yo'q. Barcha bil ittifoq javrobga masx tortish joiz deydi. Javrobga masx tortish joizligida ixtilof yo'q. Lekin javrobning sifatlari to'g'risida ixtiloflar bor. Qanday javrob qaysi sifatga ega bo'lsa, unga masx tortiladi. Yoki qaysi javrobga o'sha sifatlar topilmasa, masx tortib bo'lmaydi. Mana bunda ixtilof bor. Ikkinchi, ya'ni qoqilish bu joyda. Albatta buni insoniy xato hammamizda bor. Sodiq Samarqandiy birodarimiz bu joyda xato qilyaptilar. Ixtilof bor, yo'q, ixtilof yo'q. Barcha bil ittifoq aytadiki, javrobga masx tortsa bo'ladi. Faqat shartlarda ixtiloflar bor. Abu Hanifaning shartlari boshqacharoq, Abu Yusufning shartlari boshqacharoq. Undan tashqari Imom Shofiyining, Imom Ahmad ibn Hanbalning, Imom Malikning shartlari ixtilofli. Shart qo'yishganda ixtilof qilishgan. Bu shartlar 3 xil ixtilof bilan sanaladi. Birinchi ixtilof aytishadiki, javrab o'zi oyoqqa kiyadigan narsa. Lug'at e'tiboridan asli bu arabiy kiyim emas. Javrab kalimasi ham musta'rab kalimalardan arablashib ketgan. Asli lug'at arabiy emas. Javrabning asli lug'ati kavrab deb kelgan. Ya'ni bu o'sha Tojil Uruzda arab lug'atlarini, ya'ni ulamolari kavrab deb yozishgan. Kavrab deb yozishlarining sababi arab tilida g harfi yo'qligi uchun. Asli bu Shom diyorlaridan, Fors o'lkalaridan tijorat maqsadida arablar kelganda qish bo'lganligi uchun, sovuq bo'lganligi uchun oyoqni mustahkam o'rab turadigan. Hatto ba'zilar buni ta'rifida mahsining ustidan, mahsi loy bo'lmasligi uchun kiyib oladigan narsa, piymaga o'xshagan narsa ekanligini aytishgan. Va asl nomini go'ru po deyishgan. Go'ru po
Endi eski o'zbek yozuvida arabiy harflar bilan go'ru po deb yozing. P harfi ham arablarda yo'q. Harfi ham arablarda yo'q. Arablarga go'ru po deb yozib o'qiting, nima deb o'qiydi? Kau robb deb o'qishadi. Kau robb. Kau robb deb o'qishadi. Asli u lug'atda forscha go'ru po. Po deb oyoqni aytadi. Sarpo deymiz-ku, sar bosh po. Sarpo kiyintirdi degani bosh oyoq kiyintirdi degani. Po oyoq, go'r o'zimizni go'r, qabr. Ali al-Qoriy buni lug'atida aytganlarki, qabrur rijl deganlar. Oyoqning qabri. Xuddi qabrga o'xshaydi bilsangiz. Kavlab ichkariga kiritilgan oyoq bilan kiysa oyog'i xuddi qabrga kirgandek gap. Demak, buni asl nomi nima ekan? Go'ru po. Demak bu sanoat jihatidan arablarga tegishli emas. Yamanga tegishli deganlar bor, Fors o'lkalariga tegishli, Shomdan olib ketgan degan gaplari bor. Buni tijorat maqsadida olib borishgan. Va bu payg'ambar sallallohu alayhi va sallam davrlarida ham bunga o'xshagan narsalarni Nabiy sallallohu alayhi va sallam kiyganlari to'g'risida rivoyatlar bor. Demak, lug'at e'tibori bu. Endi javrabga mashq tortish to'g'risidagi rivoyatlar Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan ko'rdim degan rivoyat 3 dona. 3 dona hadis bor. Bu hadisga ham kelamiz hozir. Sodiq Samarqandiy birodarimiz u hadislarni aytganlar, Hasan hadisni sahih, sahih bo'lmagan hadisni sahih deb ketganlar, uni ko'ramiz hozir. Lekin sahobalardan ular qilayotgan amallar borasida ixtilof bor. 9 ta sahobani ko'rdim degan, yana Ibn Qayyim yana 3-4 tasini qo'shganlar sahobalardan, 13 ta sahobadan rivoyat qilingani, ular o'sha javrobga mahs tortganlari to'g'risida rivoyatni keltirishgan. Bu rivoyatlar amal o'laroq mutlaq barcha ijtihod egalari, musulmon ulamolar nazdida joiz bo'lgan. Hozir nima dedilar? Hanafiylarda joiz emas, deyaptilar. Biz hanafiylarni hozir o'qib aytamiz. Hanafiylarning matnlaridan barchasida hanafiylarning matnlaridan barchasida javrabga mashq tortishlikning joiz ekanligi aytilgan. Ibn Nujaym aytadilarki, Ibn Nujaym Bahrur Royiqda ip yoki jundan qilingan paypoqlarga mashq tortish mumkin emas. Bu borada hech qanday ixtilof yo'q. Kiyilgan paypoq, ya'ni bir farsaxdan, ya'ni 3 mildan, 5 kilometrdan oshiqroq ortiq yo'l yursa bo'ladigan darajada qalin bo'lsagina ulamolarning fikrida biroz farq uchratish mumkin deganlar. Bahrur Royiqda javrab paypoqning qalin bo'lishligi, 5 kilometr yursangiz yirtilib ketmasligi ma'lum bo'lsa, shunaqa pishiqlikda bo'lsa, unga mas tortish to'g'risida ulamolarning fikri bor, deyaptilar. Bu Ibn Nujaym o'zimizni hanafiylarni usul masalasida kuchli allomalarda. Abu Hanifa o'zlari aytadilarki, javrobga mahs tortish joiz, faqat javrob o'sha paypoq biz aytayotgan lug'at e'tiboridagi qadimgi paypoqlar. O'sha paypoqlarning ustiga teri qoplangan bo'lsagina deganlar. Mujallat deydilar, jildlangan. Paypoqni usti teri bilan qoplangan bo'lsa, unda joiz deydilar. Nimaga bunaqa deysiz deyishganda, chunki javrob haqidagi hadislar oyati karimadagi oyoqni yuving degan buyruqni o'rniga o'ta olmaydi. Shuning uchun biz uni teri bilan qoplasak, paypoq o'zi ustiga teri qoplangani uchun mahsiga o'xshab qoladi va mahsi haqida 100ga yaqin 70 dan ortiq sahobadan rivoyat bor, mutawatir. Abu Yusuf aytadilarki, oyati karimalarni sunnat o'rniga o'ta olmaydi. Illo mahsi haqidagi hadislar quvvatiga ega bo'lsa, unda oyatni o'rniga ya'ni hadisga amal qilsa bo'ladi, xuddi mahsi hadisiga o'xshagan deganlar. Abu Hanifaning tashvishlari, Alloh u kishidan rozi bo'lsin, Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning tashvishlari ummat bitta hadisni o'zi bilan oyatdagi buyruqni tark qilishlik mubtalo bo'lmasin.
oyatning buyrug'ini tashlab bitta hadisga ergashib ketmasin. Chunki bu usul ma'nosida hadis oyatning kuchi yetmaydi. Shuning uchun mujallat bo'lsin deydilar. Tajlid, ya'ni jildlangan, usti teri bilan qoplangan bo'lsin deydilar. Imom Shofiy aytadilarki, tagi munaqal deydi, kavush qismi. Kavush qismi teri bilan qoplangan bo'lsa joiz deydilar. Imom Shofiy ham shart qo'yganlar. Imom Shofiy to'g'ridan to'g'ri bir paypoqni kiysa, unga maxtorsa bo'laveradi demaganlar. Lekin Abu Yusuf rahimahulloh bilan Imom Muhammad, bu Abu Hanifa eng xos shogirdlari, ular jild masalasida ixtilof qilganlar ustozlariga. Ular bu jildni shart emas, musahham bo'lsa, ya'ni pishiq to'qilgan bo'lsa, suv o'tmasa, o'sha 3 chaqirim miqdordagi yo'lga yarasa, unga maslahatish joizligini aytganlar. Hanafilarni mana Badoiyda alohida matn bor. Abdulhay Laknaviy Sharhul Uqoyaga yozgan Umdatur Rioyada keltirgan gaplari bor. Javrobga masx tortish joizligida ixtilof qilishmagan. Faqat ustoz va shogird o'rtasida javrobning shartlari to'g'risida ixtilof bor. Abu Hanifa rahimahullohning umrlarini oxirlarida betob bo'lib qolib, tahorat qilganlaridan keyin javrobga masx tortganlarida aytgan gaplari bor. Shu kungacha hech qilmagan ishimni qildim deganlar. U nima deganda, javrobga men joiz demagan edim, endi tortdim deganlar. Ya'ni keyingi shogirdlarning gaplariga yurganlar, ya'ni. O'sha pishiq to'qilgan oyoqni mahkam ushlab turadigan, suv o'tib ketmaydigan, ustidan shaffof ko'rinmaydigan darajadagi javrobga mahs tortganlar. Buni misol qilib, bugungi kundagi paypoqqa mahs tortishlikka ijozat berayotganlar, Abu Hanifa paypoqqa mahs tortish bu ya'ni noto'g'ri gap, biroz qo'porroq bo'lsa ham aytamiz, yolg'on gap. Yolg'on gapirishyapti. Abu Hanifa biz kiyib yurgan paypoqlarga qaytmaganlar. Abu Hanifa pishiq paypoqqa, pishiq javrobga masx tortib bo'lmaydi, unga teri qoplash kerak degan edilar. Keyin umrlarini oxirida teri shart emas bo'lmasa shunga joiz deganlar. Demak, birinchi gapni tushundik. Ixtilof yo'q ekan. Sodiq Samarqandiy birodarimiz ixtilof bor deyaptilar. Ixtilof yo'q. Hamma ulamolar bir ittifoq javrobga masx tortish to'g'risida kelishgan. Imom Shofiyda javrobga masx tortishlikka ruxsat deyaptilar. Imom Shofiy aslida munaqalga ruxsat berganlar. Munaqal degani kavush qismi terilangan bo'lish kerak, teri qoplangan bo'lish kerak deganlar. Ya'ni shart qo'ymagan mujtahid yo'q. Har bitta mujtahid javrob haqida mavzuga kirishar ekan, albatta qandaydir shartni qo'yishgan. Yo teri bo'lsin, yoki pishiq bo'lsin, yoki suv o'tadigan bo'lmasin, u bilan yursa bo'lsin. Unday bo'lsin, bunday bo'lsin, unday bo'lsin, bunday bo'lsin shartlarni qo'yib tashlashgan. Sababini keltiramiz, nima uchun unaqa shart keltirganlarini. Biz endi bunga ba'zi bir dalillar bilan tanishadigan bo'lsak, Tirmiziy rivoyat qilgan hadisda Mug'ira ibn Shu'ba radhiyallohu anhudan aytadilar, tavaddo'a Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va masaha alal jawrabayni wan na'layn. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tahorat qildilar va jawrabayn bu paypoq degani. Aynan o'sha javrabayinga va nahlayn oyoqqa kiyadigan nimada arablarda sandal ya'ni bir oyoqni bunday bog'lab qo'yiladigan bir oyoq kiyim. O'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu yerda hozir ochiq kelyaptiki, javrabayinga mas tortdilar. Va Qozoqda Hasan sanad bilan, ya'ni bi sanadin Hasan Yahya ibn Bakkardan rivoyat qilinadi. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhumadan rivoyat qilgan. Ya'ni Yahya ibn Bakkar Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhumadan rivoyat qiladi. Aytadilar, Abdulloh ibn Umar aytdilarki, "Al-mashu alal jawrabayni kal-mashi alal khuffayn." Paypoqqa mas tortishlik, mahsiga mas tortishlik bilan bir xil degan. Demak, bu ikkinchi mavzu ekan, buni keyin to'xtalamiz. Imom Termiziyda Mug'ira ibn Shu'badan qilingan rivoyatni keltiryaptilar. Mug'ira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu aytayaptilarki, tavada an-nabiy sallallohu alayhi va sallam va masaha alal jawrabayni va na'layni degan hadisni keltiryaptilar. Bu hadis sahih rivoyat deb aytadilar gapni davomida.
İmam Termiziy bunu Hasan Sahih deyirler. Hasan Sahih. Lekin İmam Termiziy'nin özleri bunda deyirler. Lekin cüde kop hadis ulamaları bu hadisini Hasan Sahih ikalligiga kelishmagan. To'g'ri shunaqa Hasan Sahih deyishmagan. Bu hadisni Mug'ira ibn Shu'badan faqatgina Huzayl ibn Shurahbil rivoyat qilgan. Huzayl ibn Shurahbildan Abu Qays rivoyat qilgan. Va Huzayl ibn Shurahbil bilan Abu Qays to'g'risida bu hadisning zaifligi, ya'ni infirot deydi. Faqat shu odamlar gapirib yurganligi to'g'risida ulamolar ko'p gapni gapirishgan. Abu Davud sunnanda aytadilarki, "Kana Abdurrahman ibn Mahdi la yuhaddisu bihadha al-hadith li'anna al-ma'ruf anil-Mughira anna an-nabiy sallallohu alayhi va sallam masaha ala al-khuffayni." Bu yuqoridagi Abul Qays bilan Huzayl ibn Shurahbilning hadisida Jawrabga va Kavushga mas tortdilar degan hadisni Abdurrahman ibn Mahdi bu hadisni rivoyat qilmagan. Ya'ni Jawrabga mas tortdi degan hadisni Abdurrahman ibn Mahdi rivoyat qilmagan. Uning rivoyatida Payg'ambar alayhi salatu vasallam mahsiga mas tortdilar degan hadis ma'ruf, mashhur. Ali ibn Madini aytadilar: حديث المغيرة بن شعبة في المسخ رواه عن المغيرة أهل المدينة أهل الكوفة أهل البصرة ورواه هزيل بن شرحبيل عن المغيرة إلا أنه قال ومسخ على الجوربين وخالف الناس. علي ابن مديني كم لقينا عيتش لرجع علي ابن مديني حديث بارسدة زيرو إنسان صبلنا دلار. İmam Buxoriy Makka-i Mukarrama, Madina-i Munawvaraga hadis ilmi uchun borgan paytlarida o'zlari aytadilarki, hadis masalasida menga ro'baro kelgan shayxlarning birortasidan haybatlanmaganman deganlar. Hadis borasida shu darajada o'zimga ishonchim komil ediki, har qanday muhaddisni oldida o'tursam, u bilan ya'ni haybatlanmasdan to'g'ridan-to'g'ri munozara qila olardim deganlar. İlla Ali ibn Madini'ni körgenimde meni haybat bastı deganlar. Ali ibn Madini'ni İmam Buxoriy tanıgan adam. Ali ibn Madini'ni ham Buxoriy'ni tanıgandikleri haqida gap bor. Lekin İmam Buxoriy bu kişini tanıgandılar. Ali ibn Madini aytyaptılar ki, Mughira ibn Shu'baning mahsiga mashq tortishlik to'g'risidagi hadislarini juda ko'pchilik rivoyat qilgan. Madina ahalları hem şu Mughira'dan rivayet kigen. Kufa'daki muhaddisler hem Mughira'dan rivayet kigen. Basra'daki muhaddisler hem Mughira'dan rivayet kigen. Ve Huzayl ibn Shurahbil hem bu hadisini rivayet kigen. Lekin Huzayl ibn Shurahbil'nin hadisi Jawrab haqida kigen. Huzayl ibn Shurahbil başka bir kança muhaddis ulamalarga hilaf kigen digerler. İmam Termiziy'nin hadis istilahıda kaideleri var. İmam Termiziy aytadılar ki, "Ettenqid muqaddamun minet tasdik" deydiler. Tanqid, tasdikten muqaddam turadı. Bu ne degani? Bir hadisini İmam Termiziy sahih deyatken bulsalar, ve başka ulamalar, Ali ibn Madini'ye, İmam Ahmet'ye, Daruqutni'ye okşagan uluq zatlar, bir kançaları, uşa hadis doğrusu da tanqid gaplarını gapiradigan bo'lsalar, hukum olishlikda tanqid tasdiqdan muqaddam turadi. Sahih degan odamning gapiga suyanmasdan, tanqid qilgan odamlarning jamoasiga suyaniladi. Mana shu qoidaga ko'ra, bu hadis Sodiq Samarqandiy birodarimiz keltirayotgan hadis kuchli hadis hisoblanmaydi. Mughira ibn Shu'badan ahli Madina, ahli Kufa, ahli Basra hadis ulamolari hammalari Nabi sallallohu alayhi va sallam mahsiga mashq tortganlar tarzida rivoyat qilgan. Bitta Huzayl ibn Shurahbil Abu Qays bundan rivoyat qilgan hadisda yagona shular aytganki, kalish bilan
javobga mas tortdilar degan. Buni nima uchun keltiryapman? Bu hadis yaramaydi. Oyati karimadagi oyoqni yuvinglar degan buyruqni o'rniga amal qilishga yaramaydi. Tushunyapsizlarmi? Ilmiy istiloh bular. Bu ilmiy istilohlarni jonimiz badanimizda omonat ekan yetkazib qo'yaylik. Namozingizga, tahoratingizga tashvish qilasiz. Qiyomat kunida siz bu shoshiyga o'xshagan betayin beyuzlarni bunaqangi vasvasasi bilan qutulib qota olmaysiz. O'z borganingizda o'zingizdan so'raydi Alloh taolo. Senga ilm yetganida nimaga bu ishni qilmading desa, men shoshiy aytganida desangiz, shoshiy kim deydi? Shoshiyni olib kelsa, shoshiy shaytonning gapini gapiradi. Men faqat vasvas qilgandim xolos, bular o'zlari amal qildi deydi. Shayton ham shunaqa. Inni axofulloha robbal alamin deydi qiyomat kuni shayton. Men vasvas qildim, to'g'ri, lekin men Allohdan qo'rqaman, bular o'zlari qildi, men vasvas qilsam amal qila oladimi deydi. O'zingizga javob berasiz, birodar, namozingizga, tahoratingizga o'zingiz javob berasiz. Paypoqqa bugungi kundagi odatiy paypoqlarga bil ittifoq hech kim ruxsat bermagan. Javrobga bil ittifoq hamma ruxsat bergan. Faqat javrobning shartlarida ixtiloflar bor. Tushundinglarmi? Imom Termiziydan deb rivoyat qilingan hadis, boshqa hadislarni ham hamma jamlamasi Nabiy alayhi salatu vassalomga nisbat berib aytilayotgani uchun ular kuchli hadis emas. Ya'ni bu nisbatni orasida Huzayl ibn Shurahbiliga o'xshaganlar hadis rijol ulamolari orasida ko'pchilikka muxolif tura olishmaydi. Lekin qattan bu amallarni ruxsat berilgan desa, sahobalarning amallariga ko'ra ruxsat berilgan. Va sahobalarning amallarida 10 ta, 12 ta, 14 ta, 13 ta sahobaning amalini ko'rib ulamolar shu amallarda javrobning shartlariga ko'ra ruxsat berishgan. وقال المفضل ابن غسان سألت يحيى بن معين عن هذا الحديث فقال الناس كلهم يروونه عن الخفين غير أبو قيس يحيى ابن معين رضي الله عنه بكشهم حديث بارسده رجال علملار بارسده çokkularını zapt etken adamlar. Yahyo ibn Ma'in bo'lmasa, bu ummatning juda ko'p narsalari oqsaydi. Hadis borasida bu odamlar peshvoz odamlar, peshvo, imom odamlar. Shundan Mufaddal ibn Ghassan degan kishi so'rayapti. Mana bu hadis to'g'risida. Ya'ni Javrobga va Kavushga mahs tortganlari to'g'risidagi hadis haqida nima deysiz deganda u kishi aytgan ekanlarki, "Annasu kulluhum" Barcha muhaddislar, bu yerdagi annasdan murod ulamolar, hadis ulamolari, rijol ulamolarining barchasi Mug'iradan, Mug'ira ibn Shu'badan mahsiga mashq tortish to'g'risida rivoyat qilishgan. Faqat Abu Qaysgina bu gapni gapirgan deganlar. Javrob haqidagi gapni faqat Abu Qays gapirgan, boshqa odamdan bu gapni eshitmagan bir deyshgan. وممن ضعفه يعني ضعف هذا الحديث ايضا سفيان الثوري الامام احمد ابن معين مسلم نسائي عقيلي دارقطني وبيهقي mana shu hadisni yana zaif sanaganlar yuqoridagi gapni ya'ni hadisni zaif sanaganlar bayhaqi as-sunanul kubroda yuqoridagi gapni keltirganlar sufyan as-sauri Bu kishi ham zaif sanaganlar haligi javrobga mahs tortishlik hadisini. Imom Termiziy keltirgan hadisni. Imom Ahmad zaif sanaganlar. Imom Ahmad Ahmad ibn Hanbal mazhabining mujtahidi. Ibn Ma'in yuqorida aytdik zaif sanaganlar. Imom Muslim zaif sanaganlar. Imom Nasa'i zaif sanaganlar. Uqayli duofoni sohibi zaif sanaganlar. Doriqutni Doriqutniyni Google'ga kirib bir o'rganib ko'ring. Hadis borasida bular rijollar. Haqiqiy hadisning erkaklari bular. Doriqutni. Alloh rahmat qilsin. Zaif sanaganlar. Imom Bayhaqi ham zaif sanaganlar. Imom Navoviy aytadilar, Muslimning shorihi. Wa ha'ula'i hum a'lamul a'immatil hadis. Ha'ula'i hum a'lamu a'immatil hadis.
va in kanna termiziy qala hadisun hasan fa haula'i muqaddamuna alayhi bal kullu wahidin min haula'i law infarada quddima ala termiziy bi ittifaqi ahli al ma'rifati. Imom Navoiy aytadilarki, yuqorida sanalgan Sufyon as-Savri, Imom Ahmad ibn Ma'in, Imom Muslim, Nasai, Uqayli, Doruqutni, Bayhaqi bu ulamolar barchalari hadis ilmining allomalari hisoblanadi. Hadis ilmining a'lomlari. Agar chandiki Imom Termiziy bu hadisni hadisun hasan desalarda, yuqoridagi ulamolarning gapi oldinda turadi. Yuqorida qoidani aytdik-ku. Tanqid tasdiqdan muqaddam qo'yiladi. Bularning tanqidlari ustun turadi. Balki deyaptilar. Agar bu hadisni faqat Imom Termiziy hada hadisun hasan degan bo'lsalar, o'zlari yakka turgan bo'lsalarda, ittifoq butun ma'rifati bor, ilmi bor, hadis to'g'risida biroz tushunchasi bor ulamolar, qadimgi ulamolar aytayaptilar. Biladiki, Imom Termiziyning gapi bu joyda kuchli bo'la olmaydi. Bu zotlarning ro'barosiga kelganda Imom Termiziyning gaplari kuchli hisoblanmaydi. Alloh rahmat qilsin, Imom Termiziylarni bu bilan tanqid qilmoqchi emasmiz. U kishi o'zlariga kelgan san'at bilan aytganlar, unga amal qilish masalasida boshqa a'lomlarning gapi ustun turadi, deyaptilar. Imom Navoiy. Xo'p. Bilan bir xil degan. Demak, bu yerda hozir javrobayn maqsimas ekan. Javrob deganligi arab tilida javrob bu paypoq degani. Paypoqqa mas tortishlik xuddiki maqsiga mas tortganday hukmda bo'ladi. Ibn Abi Shayba sahih sanad bilan Hammamdan rivoyat qilgan. Aytadilarki, men Abu Mas'ud al-Ansoriy radhiyallohu anhu ni, Abu Mas'ud al-Ansoriy sahobiy. Men shu kishini ko'rdim paypoqqa mas tortganliklarini. Ya'ni paypoqqa mas tortganliklarini ko'rdim. Ha, Anasdan ham xuddi shunday rivoyat kelgan. Paypoqqa mas tortganliklari sahobalardan 14 ta sahobiydan paypoqlariga mas tortganliklari kelgan ekan. 14 ta sahobiydan kelgan. Mana bu gaplar endi hadislar payg'ambar alayhi salatu vassalomga nisbat berilganlari zaif. Bitta Imom Termiziydagi gap hadisun hasan deganlar, lekin hasan sahihni quvvatiga yetmaydi. Tanqidga uchraganlar buni zaif deyishgan, infarada deyishgan. Infarada degani Huzayl ibn Shurahbil, Abu Qays, bular o'zi shulargina aytgan bu gapni. Kufa ahli, Basra ahli, Madina ahlining jumhuri bu gapni gapirmagan. Ya'ni infirot. U hadis yolg'izlanib qolgan, shoz deyiladi. Shoz. Faqat shular aytgan xolos. Shuning uchun u quvvatga ega bo'lmadi. Endi birodarimiz sahih sanat bilan degan rivoyatlarini sanadi sahobada to'xtayapti. Sahobaning amaliga to'xtayapti. Eyvalloh, sahobaning amali bizda qabul qilinadi. Biz shuning uchun aytayapmiz. Sahobaning amallarining bizgacha yetib kelgan rivoyati sahih bo'lganligi uchun ummat bil ijmo. Hanafiylar, Malikiylar, Shofiiylar, Hanbaliylar barchalari bil ittifoq javrobga masx tortishni joiz deb bilishadi. Shartlar to'g'risida ixtiloflar bor. Shuning uchun aytadiki ulamolar, "Valakin sahhal mas'al al-jawrabayn ani sahabati." Jawrabga mashq tortish to'g'risidagi rivoyatlar sahobalardan kelgani sahih. Farqini bilyapsizmi? Nabiy alayhi salatu vasallamga nisbat berilgan hadis quvvatli hisoblanmaydi. Ya'ni kuchi yetmaydi uni. قال ابن منذر روي إباحة المسح على الجوربين عن تسعة من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن منذر أيت دلركي نبي صلى الله عليه وسلم نين صحابة لردن توقس كشدن مخصن جوربك مسخ تارتشلك تورسنين مباخلق تورسنين روايات كيجن توقس كشكم علي ابن أبي طالب عمار ابن ياسر Abu Mas'ud radhiyallohu anhu buni sanayaptilar. Bittasini sanadilar, qolganlarini aytayapman men. Anas ibn Malik buni ham sanadilar, mana bu bor. Ibn Umar, Baro ibn Azib, Bilal, Abu Umama, Sahil ibn Sa'd radhiyallohu anhum ajma'in.
to'qqizta bo'ldi. To'qqizta sahobadan rivoyatni Ibn Mundir aytganlar. Bular sahobalardan kelganligi uchun sahih rivoyat bilan amalda barcha mujtahidlar buni olgan. Avsotda kelgan ekan bu gap. Ibn Qayyim aytadilar. Ibn Qayyim Jauziy bu gapni davomini aytadilarki, Abu Dovud shu 9 ta sahobaga yana qo'shganlar. Abu Umoma, Amr ibn Haris, Umar radhiyallohu anhu, Ibn Abbas radhiyallohu anhum ajma'inlardan rivoyat. 14 ta dedilar, bizda 13 ta chiqdi. Bitta bo'lishi mumkin, 14 ta ham bo'lishi mumkin. Demak, umumiy qoida shu, birodarlar, men usul qoidasini aytayapman. Javrabga masx tortishlik hadisi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga nisbat berilgan Abu Qaysning hadisiga ko'ra emas. Balki 13 ta birodarimiz aytgan 14 ta sahobaning amalidan kelgan rivoyatga ko'ra joiz hisoblanadi. Tushundingizmi? Bu 14 ta yoki 13 ta men sanagan 13 ta sahobaning rivoyatini barcha mujtahidlarimiz olgan amalga. Chunki sahobalarning amallari ular ibodat masalasida o'zidan o'zi bu ishni qilishmaydi. Sahobai kiromlar o'zlaridan oldin payg'ambar alayhi salatu vasallamdan buni ko'rgan degan g'olib zon bor. Shunga ko'ra buni joiz deb bilishadi. Imom Muslim aytadilarki, siz savol berishingiz mumkin. Hadisi sharifda javrab kelyapti. Hadis sharifda javrabni o'zi kelyapti. Nima uchun ulamolar, barcha mujtahid ulamolarimiz, o'zi 3 xil dedik. Pishiq to'qilgan bo'lishligini shart qo'ygan ulamolar bor. Abu Yusuf Imom Muhammadga o'xshagan zotlar, Ibn Taymiya ham bu gapni gapirganlar, Ahmad ibn Hanbalning o'zlari ham bu gapni gapirganlar. Imom Shofiiydan bir qavul bor shu, pishiq to'qilgan bo'lsa bo'ldi degan. Birinchi shart. Ikkinchi ulamolar ikkinchi shart qo'ygan guruh ulamolarga Abu Hanifaga o'xshagan, Imom Shofiyiga o'xshagan zotlardan ham bir qavul kiradi. U nima? Abu Hanifa aytadilarki, javrab mutlaqo teri bilan qoplangan bo'lsin deydilar. Bu ikkinchi guruh ulamolarimiz. Uchinchi guruh ulamolarimiz Imom Shofiyi bu gapni gapirganlar, Imom Malik bu gapni gapirganlar. Ular nima deydilar? Kavush qismi teridan qoplangan bo'lish kerak deydilar. Farazan deylik, Huzayl ibn Shurahbilning hadisi agar quvvat bo'lib gapga olinadigan bo'lsa, hadisda javrobni o'zi kelmagan deydilar. Hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam masaha alal javrabayni va na'layni kelgan. Birodarimiz sandal deyaptilar. Sandal bizdagi bu sandallar emas. Arablar lug'atida na'layni, kavush u. Kavush teridan bo'ladi u. Teridan bo'lganligi uchun Imom Shofiyining hukmlari bu hadisni agar quvvat qilib oladigan bo'lsalar, javrabning davomida kavush teridan qoplangan unsur bor. O'shaning uchun Imom Shofiy aytadilarki, kavush bilan javrabni ustiga mahs tortgan odam kavushni yetsa mahsi sinadi deganlar. Masx sinadi. Ikkalasi jamlangandagina ruxsat degan shartni qo'yganlar. Men bu ikkinchi, uchinchi shartini shu asosda keltirishgan. Demak, umumiy xulosa shu. Endi savol. Nimaga Ahmad ibn Hanbal bunaqa masalalarda shart qo'ymagan? Bo'lsa-da javrobga mastorishga rozi bo'lyapti, desa ulamolar aytadiki, shart qo'ygan. U kishi musahham bo'lishligini, pishiq to'qilgan bo'lishligini, suv o'tib ketmasligi, shaffof bo'lmasligini shartini qo'yganlar. Imom Muslim aytadilarki, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila ssalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum faghsilu wujuhakum wa arju lakum. Mana shu arab tilini bilgan odam fe'lning maf'uli sifatida o'qiladi. Yuvinglar, yuzinglarni yuvinglar, yana oyog'inglarni ham yuvinglar degan. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda oyog'inglarni yuvinglar degan buyruqni qilib turgandan keyin biz Huzayl ibn Shurahbinning gapiga e'tibor qilmaymiz deganlar Imom Muslim.
oyatning buyrug'ini Abu Qays bilan Huzayl ibn Shurahbilning gapiga qarab tark qila olmaymiz deganlar. E'tibor beryapsizmi? Usul qoida shu. Qur'oni Karim buyurgan buyruqni o'rniga hadisga amal qilaman desangiz, hadisning quvvati mahsiga masx tortadigan darajadagi rivoyatlar quvvatiga yetgan bo'lish kerak. Shuning uchun Abu Yusuf aytadilarki, hadis hech qachon Qur'on oyatlarining o'rniga amal qilishlikka kuchi yetmaydi, illo uni tasdiqiga kuchi yetadi, illo rivoyati mahsi hadislari qadar quvvatli bo'lsagina uni o'rniga amal qilsa bo'ladi deganlar. Va shuni ham dalil qilib keltirganlar, zohir rivoyatda Abu Hanifadan rivoyat bor, aytadilarki, men deydilar, hatto mahsiga teridan bo'lgan mahsi bor-ku, mana shu mahsiga masx tortishlikka ham rozi bo'lmaganman deganlar. Mahsiga masx tortishlikka ham rozi bo'lmaganman. Chunki Qur'onda yu deyapti. Alloh Qur'onda oyog'ingni yugin desa, hadisda kelgan mahsiga masx torting degan rivoyatga ko'nmaganman deganlar. Qachonki mahsiga masx tortishlik rivoyatlari aniq ilm bilan mutawatir ekanligi sobit bo'lgandan keyin rozi bo'lganman deganlar. Chunki quvvati Abu Yusuf aytadilarki, hatto bu hadislarning quvvati shu darajadaki, ba'zi Qur'on oyatlari nasx qilishga ham kuchi yetadi deganlar. Bu mavzu ixtilofli, lekin mujtahidning shogirdi Abu Yusuf shu quvvatni, shu bahoni berganlar. Endi Abu Hanifa rahimahullohni usullarini ko'ryapsizmi? Dalil avvalo Qur'on. Qur'ondagi ochiq oydin buyruq turibdimi? Buni o'rniga mana bu hadisga amal qil deyib bo'lmaydi. Bunga demak ilm kerak ekanmi? Kerak ekan. Kim xohlasa gapiravermaslik kerak ekanmi? Ha, xohlagan xohlaganini gapirishga haqqi yo'q ekan. Abu Hanifaning usullarini so'ralganda Abu Hanifa aytganlarki, men avvalo Qur'onni asos qilib olaman. Undan keyin hadisni asos qilib olaman. Keyin sahobalarning amallariga kelganda tarjih qilaman deganlar. Sahobalardan falonchi bu gapni gapirdi, lekin pistonchi bu gapni gapirdi. Masalan, raf'ul yadayn hadisini falonchi rivoyat qilgan. Raf'ul yadayn siz namoz o'qishlik hadisi Abdulloh ibn Mas'uddan rivoyat bo'lgan. Bu ma'noda Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning hadisini olaman. Nimaga? Chunki Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Nabiy sallallohu alayhi vasallamni eng ko'p lozim tutgan sahoba. U zot namozlarni eng oxirgi ko'rinishini ko'rgan odam. Shuning uchun bu kishini olaman degan men misol keltiryapman. Endi gap tabiiylarga qolganda hum rijal va nahnu rijal deganlar. Ular ham bizga o'xshagan inson deganlar. Ularni singari men ham ijtihod qilishga haqqim bor deganlar. Bu usul. Qur'onda oyat turibdi, oyog'ini yu deyapti Alloh taolo. Mahsiga masx tortish to'g'risida 70 dan ortiq sahobadan rivoyat kelib turibdi. Mahsiga masx tortish joiz. Bu aqida masalasiga kiritilgan. Shiyalardan farqimiz. Shiyalar mahsiga masx tortishni joiz demaydi. Biz joiz deymiz, chunki rivoyatlar mutawatir. Endi javrobga masx tortishlikni rivoyatini ko'ryapmiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga tegishli bo'lgan hadis yo'q. Bori zaif. Bitta muhaddis uni sahih yoki hasan degani bilan qolganlar zaif deyshgan uni. Hamma aytmagan bu gapni deyshgan. Endi qanaqa qilib tanqidga uchragan hadisni olib, buni hech qanday shartlariga, hech qanday asoslariga quloq solmasdan turib, oyati karimaning buyrug'ini ustiga buni qo'yamiz. Qanaqa qilib? Qaysi asosga ko'ra? Qaysi usulga ko'ra? Mana shu mazhabsizlikning xatari shunda birodarlar. Bitta masalani ichida ko'rsatyapman buni. Boshqa masalalarda ham xuddi shuni xatari bor. Bu-ku ibodatimizga Alloh bilan banda o'rtasidagi masalalar. Endi shu masalalar hijrat masalasiga, shu masalalar jihod masalasiga, shu masalalar harom halol masalalariga, boshqa bandalarning haqlariga tegishli masalalarga sarayon qilsa, tarqab ketsa nima bo'ladi? Dalil keltiryapti-ku deb tarqatib yotishibdi. Dalilni ahvolini ko'ryapsizmi? Dalilni tasniflash, ya'ni
kategoriyalash yo'q. Mana shu keldiki, sahih deyaptiki, amal qilaver degan gap to'g'ri emas, birodarlar. Xuddi Abu Hanifa hum rijal va nahnu rijal degan gapni o'zlariga tegishli deb o'ylayapti. Bu gapni tarqatayotganlar. Abu Hanifa radhiyallohu anhu hum rijal, ular ham inson, men ham inson deganlarida o'zlariga teng saviyadagi odamlarni aytganlar. Hozir men turib, ular ham inson, men ham inson deb ijtihodni da'vo qilsam, menga gap tegishli emas bu. Meni haqqim emas u. Abu Hanifaning haqlari u. O'zlariga teng odamlar to'g'risida gapiryaptilar. Albatta Abu Hanifadek ilmga, diroyatga, rivoyatga ega bo'lsangiz, siz ham shunga haqli bo'lasiz. Qani u? Yo'q. Siz emas, sizdan kattalari ham buni da'vo qila olmayapti. Qisi odamlar uni tanqid qilishyapti. Sen qayerga da'vo qilyapsan deyshyapti. Qila olmaydi. Demak, umumiy xulosa shu birodarlar. Nima uchun shart qo'ydik? Desa, Muborak Furi o'sha Imom Termiziydan rivoyat qilyapti-ku, Sodiq Samarqandiy. O'sha Imom Termiziyning sunanlarini sharhi bor. Tuhfatul Ahfazi degan yoki Oridatul Ahfazi. Muborak Furiyning sharhlari bor. Muborak Furi o'sha joyda ana shu hadislarning sharhlarida aytganlarki, hech qanday shartlarsiz oyoq kiyimiga, maqsadan boshqa oyoq kiyimiga mahs tortishlik joiz emas deydilar. Faqat unga shart qo'yiladi. Keyin savollarni berganlar. Sen aytsang-ki, nimaga Imom Ahmad shartlarsiz mahsiga, ya'ni javrobga joiz devordilar desa, yo'q deganlar. Shart qo'ygan. Ibn Taymiyaning misollarini keltirgan. Ibn Taymiyya ham shart qo'yganlar. Musahhan bo'lsin deganlar. Pishiq, mustahkam to'qilgan bo'lsin. Bizi bu paypog'imiz haqida mutlaqo gap ketmayapti. Lug'atni o'shanga boshida javrob paypoq deb olganlarining maqsadi shu. Odamlarning fikrida mutlaqo tarixda o'rganilgan javrobning lug'atini bugungi kundagi paypoqqa kiydirib olishib, uni hukmini unga berib yuborishyapti. Noto'g'ri birodarlar. O'sha shartni qo'yishdan maqsadni tushundinglar? Shart qo'yishdan ko'zlangan maqsad javrob haqidagi hadislarning quvvati ishonarli emas, kuchli emas. Uni quvvatini oshirish uchun shart qo'yishgan. Oshirib, quvvatini qanaqa oshirilyapti desa, javrobning sifatlarini mahsiga yaqinlashtirishga harakat bor. Abu Hanifa hamma yug'i teridan bo'lsin deyaptilar. Bu degani mahsi degani. Mahsini o'zi sof teridan bo'ladi. Abu Hanifa javrobga qo'ygan shartlarida terining ichi lata bilan qoplangan bo'ladi. Yoki jundan to'qilgan mato bilan qoplangan bo'ladi. Junli mahsi bo'ladi, ya'ni. O'shandagina joiz deyaptilar. Imom Shofiy kavush qismi teri bo'lsin deyaptilar. Nimaga teri bo'lsin desa, teri haqida hadis bor, mahsi hadisi bor. O'shanga yaqinlashsin deyaptilar. Nimaga Imom Ahmad buni musahham bo'lsin, pishiq bo'lsin deyaptilar? Chunki pishiq bo'lsa u bilan yursa bo'ladi. Yursa bo'lishligi mahsiga o'xshaydi. Mahsiga o'xshash sifatni unga ilova qilyaptilar, sabab mahsi haqidagi hadisga bu javrab ilinsin. Ilintirib olishgandan keyin oyatni o'rniga unga mahs tortish joizligini dalolat qiladi. Menimcha tushundingiz. Qozog'ini 2 pul tangasidek tushuntiryapman buni. Buni ham endi burib u yoqqa o'zgartirib, bu yoqqa o'zgartiradigan odamlar samimiy odamlar emas. Ular qaytib aytamiz, maqsadimiz ularga emas. Ular baribir ixtilofni topishadi, xohlagan joylaridan xohlagan narsasini gapirishadi. Oldingi kun bitta bola bilan gaplashyapman. Menga aytibdiki, Alloh taolo haqni gapiring, faqat Allohdan qo'rqing. Allohdan taqvo qiling. Faqat haqni gapiring degan, deyapti menga. Qatta bor shunaqa oyat, desam oyat bor, deyapti. Keyin top desam, bir 5 minut kalovlandi, boshqa narsa qildida, keyin Allohdan taqvo qiling degan oyatni tashayapti. Ha bo'pti, Allohdan taqvo qiling bor, buni davomida haqni gapiring degan gap yo'q. Va u alohida kelgan. Alohida kelsa, alohida oyat deyiladi. Ikkita jumlani o'zining fikrini quvvatlash uchun to'qib olib, shunaqa oyat bor degan odam oyat to'qiyotgan bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhi salom deyapti, 100% to'la to'kis amal qilmaganlar jannatga kirmaydi deganlar deyapti menga. Qatta bor shu hadis desam, yo'q, topib bera olmayapti.
buni hadis to'qishlik bu. Joyini jahannamdan tayyorlab olsin degan tahdidga tegishli bu gap desam yo tanomayapti. Hozir meni sahifamda meni haqorat qilib yozib yuribdi bu bola. 25 yoshlik sotak ya'ni. Va ba'zilarga sotak desam xafa bo'lyapti. Sotak bu o'sha haqiqiy sotaklarga aytiladi. Na erkakligini bilasiz, na ayolligini bilasiz ularni. Shariatda gapirishyapti. Endi usul qoidalar, biz aytayotgan umumiy mavzularni ko'chasiga kirmagan bular. Lekin oyat to'qiyapti. O'zini o'sha shaxsiy jig'ildonini qonuniylashtirish, qilayotgan jinoyatlarini oqlash uchun oyat to'qiyapti. Hadis to'qiyapti. Biroz kecha o'sha oldingi kuni biroz asabiylashdim, keyin haqorat qilib tashladim. Sen dedim, ke 3ta nuqta nuqta temisan dedim. Hadis to'qib tashlayverasan, ha og'zinga kelgan gapmi? Ke 3ta nuqta te. Sen diningga amal qilish uchun ilm o'qisan. Dedik. Endi u mana shunaqa, bularda mana Abdurahim Shoshiylar ham shu. Men Abdurahim Shoshiyni hozir ham aytaman, musulmon profil deb bilmayman uni. Chunki faqat faoliyati musulmonlarni ixtilofga solish, ularni obro'lariga tajovuz qilish, shunaqa masalalarni ko'tarib, musulmonlarni boshini aylantirish. Dushman qila olmagan ishni musulmonlar tilidan qilayotgan odam. Shuning uchun uni dushman deb e'tirof e'tibor qilinsa, zararidan saqlanadi musulmonlar. Demak, umumiy qoidaga ko'ra shu ekan. Muborak Furi shularni keltirganlar. Imom Muslimning gapini aytdik. Bu gaplarni demak, umumiy qoidasiga ko'ra to'g'ri tushunishimiz kerak. Ilmga asosan tushunish kerak. Arabiy matnni o'qib, mana sahih rivoyat bor desa, sahih haqiqatni deb ketib qolavermaslik kerak. To'g'ri solishtirish kerak. Solishtiring. Bizning gapimiz qayerida shariatga nomuvofiq bo'lsa, ayting, tayyormiz. Xursand bo'lamiz, chunki noto'g'ri narsani talqin qilib davom etishlikdan Allohdan qo'rqamiz bu ham. Biz ham shundan qo'rqamiz. Va boshqalarga ham shuni tavsiya qilamiz. Noto'g'ri narsani talqin qilishlikni to'xtatinglar. To'g'ri ilmiy asosda yuraylik. Din hammamizniki. Haqni gapiraylik, mana haqni usullari bilan gapiraylik. Imom Dulabi Hasan sanad bilan Azroq ibn al-Qaysdan rivoyat qiladi. Aytadilarki, men Anas ibn Malikni tahorat qilib, paypoqqa jundan bo'lgan paypoqqa mas tortganligini ko'rdim degan. Shunda men hayron bo'ldimda, shunga mas tortasizmi deganimda aytdilarki, bular mahsa o'rnidagi gap dedilar. Innahuma khuffan, ya'ni bular mahsa o'rnidagi, lekin bu jundan bo'lgan degan. Mana shu bilan Ahmad Shakir bu nimani o'sha javrab degan kalimani mahsiga ham paypoqqa ham ishlatilishligiga shuni dalil qilganlar. Endi e'tibor bersanglar, bu joyda birodarlar, o'sha jundan bo'lgan paypoqqa mahs tortasizmi deganda innahuma xuffan, bular ikkalasi mahsi deb lug'at ma'nosida mahsini aytganlar deyaptilar. U paypoq emasdi, javrab edi u. Va o'sha javrab jundan bo'lgan edi. Va u jundan to'qilganda ham mustahkam qilib xuddi mahsiga o'xshatib qo'yilgandi uni. O'shaning uchun u kishi bu mahsi deganlari bunga mashq tortishligimizning rivoyati mahsi haqidagi rivoyatda kelgan-ku demoqchi bo'lganlar. Tushunyapsizmi? Bu gapni gapirmayapti bu kishi. Bu kishi paypoqqa mahs tortishlik, bugungi oyog'imizdagi paypoqqa mahs tortishlik degan gapni quvvatlash uchun bu rivoyatni keltiryaptilar. Bu rivoyat aslida o'zlariga qarshi dalil bo'ladi. Yana bu sahobadan qilingan rivoyat. Shunga mahs tortasizmi dedi, ya'ni Rovi. Bunga mahs tortishlikni joiz emasligini bilardi ular. Ya'ni oddiy matoga, lataga mahs tortilmas edi. O'shaning uchun sahoba aytayaptilarki, axir bu ikkalasi mahsi dedilar. Bu ikkalasi mahsi, innahuma khuffan degani, bu ikkalasi mahsi degani so'rayotgan odam hazil odam emas, rivoyatlarni biladigan, sahobalardan dars olib turgan ya'ni tabi'iy, u ikkalasi mahsi bu deganda nimani tushunadi? Ha, mahsi haqida hadislar bor-ku. O'shanga ko'ra mahs tortyapgan ekansiz-da.
tushundim degani. Tushunyapsizmi? Lug'at ma'nosida emas bu joyda. Hukm ma'nosida mahsum bu. Mahsumning hukmiga yaraydigan paypoq bu degani u. Ya'ni javrab degani. Yana men ham gap orasida paypoq deb o'rayapman, u javrab u. Go'ripo u. Shuning uchun unga mahs tortyapman deyaptilar. Endi birodarlar, insof bilan o'zingizga savol bering. Oddiy paypoqqa mahs tortayotgan odamning dalili nima-yu? Va javrabning shartlarini qo'yib unga mahs tortishni buyurayotganlarning dalili nima? Shuning uchun Alloh rahmat qilsin, yaqinda o'tdilar Shinqitiylardan Muxtor Shinqitiy. Madinai Munavvara, Makka Mukarramada eng, ya'ni populyar bo'lgan, eng ya'ni karizmatik ulamolardan bo'lgan, yoshlarni doim muhabbatini qozongan zotlardan Muxtor Shinqitiy rahimahulloh aytganlarki, oddiy mana bugungi oyoq kiyimlarimizdagi oddiy paypoqqa masx tortib yurganlarning dalili shialarning yalang'och oyog'iga masx tortishlik dalilichalik emas deganlar. Bu nima degani? Shialar o'sha yuqorida o'qigan oyatimizdagi fagsilu wujuhakum va aydiyakum ilal marofiq vamsahu bi ruusikum va arjulikum qiroatini dalil qilib olishgan. Ular vav atfiyani o'zidan oldingiga, eng yaqinga atf qilishgan. Ya'ni atf eng yaqiniga qilinadi deyishgan. Nima u? Vamsahu bi ruusikum, boshinglarga masx tortinglar va arjulikum, oyog'inglarga ham masx tortinglar degan oyat. Bu oyatning ham qiroati mutawatir. Bu oyatni ham biz inkor qilmaymiz. Ma'nosi to'g'risida bizni ahli sunnaning o'zini yechimi bor, tafsir mufassirlar yechim aytganlar. Shi'alar buni to'g'ridan to'g'ri yalang'oyoq oyoqqa masx tortishlikka ishlatishadi. Dalillari nima? Oyat va arju likum qiroatiga ko'ra tortamiz deydi. Shuning uchun shi'alarning masjidlariga kirsangiz sasib ketgan bo'ladi. Oyog'i tellagani ham yumasdan kirib, u namozni o'qiyveradi. Muxtor Shinqitiy aytadilarki, o'sha shi'a u. Shi'a ahli bid'at. Lekin oyoqni o'ziga masx tortar ekan, oyatga suyanib masx tortyapti u. Sanchi deganlar. Paypoqqa masx tortayotgan odamga qarab. Sen qana qilib bunga nimaga suyanyapsan deganlar. Buni dalili qatti deganlar. Termiziyning rivoyati xuf haqida sahihi, javrab haqidagi sahih emas u deganlar. Ha, sahobalardan bor. Sahobalar innahuma xuffan deyapti. Oyog'idagi narsani, jundan qilingan narsani bu mahsini hukmidagi narsa deyapti. Ya'ni sifati mahsiga o'xshaydi deyapti. Seniga daliling oyatni o'rniga o'tmaydi. Umumiy xulosa, mana shundan kelib chiqib ulamolar aytadiki, Hanafiylar, Shofiylar, Malikiylar, Hanbaliylar bil ittifoq javrabga masx tortishlikka ruxsat berishgan. Va bu to'rt mazhab, boshqa ulamolar javrabga masx tortishlikda shartlarni qo'yishgan. Hanafiylarda 6-taga 7-taga yaqin sharti bor. O'sha shartlar javrabda topilsa, uning sifati mahsiga o'xshab qoladi va mahsi haqidagi hadislar quvvati bilan unga masx tortsa bo'ladi. Shunda ham ulamolar aytadiki, oyog'ini yuvishlik afzal baribir. Nimaga? Oyog'ini yuvgan odam oyatga amal qilgan bo'ladi. Mahsiga masx tortgan odam hadisga amal qilgan bo'ladi. Afzaliyati oyatga amal qilganda savobi ko'proq bo'ladi. Endi bizni ahli sunna mufassirlarimiz arjulikum qiroatini qanday ma'no aytadi? Bu qiroat bor deyapsiz. Buning ma'nosi nima desa, oyoq yuvilgan holda mahsi kiyilgan bo'lsa, oyoqqa mahs tortishlikka dalolat qiladi bu oyat. Hadis buni quvvatlaydi. Oyoqqa ham mahs tortamiz biz ham, faqat mahsilik bo'lsa, mahsi kiyilgan bo'lsa yoki mahsining sifatlari bilan sifatlangan javrob bo'lsa, unda mahs tortaveramiz. Arjulikum qiroati oyoqning yalang'och o'ziga emas. Arjulikim agar qachonki mahsi kiyilgan bo'lsa yoki mahsining shartlari bilan sifatlangan javrob bo'lsa joiz deyilyapti. Tushundingizmi? Demak, to'rt mazhab javrobga ruxsat berdi, shartlarida ixtilof qilishdi. Barcha shartlarni yig'ib kelsangiz, barchalari hammalari
paypoqni o'zi lataning quruq o'ziga joiz demayapti. Shartlar bilan maqsadiga yaqinlashtirishmoqchi bo'lishyapti. Bu bilan usulga tushyapti. Fikrlariga kelgan gaplari bilan odamlarga yengillik bo'lsin degan bahona bilan bu ishni qilishmayapti. Dinda yengillik degan gap shariatga xilof yo'l bilan amalga oshirilmaydi. Dinda yengillik deb Ramazon oyida roza tutmay qo'ymaymiz-ku. Yozni jaziramasida dinda yengillik birodarlar, kelinglar shuni qishga ko'chirib qo'yamiz demaymiz-ku. Dinda yengilligi birodarlar usulga tushish kerak. Usulga tushmasa u dinda yengillik emas, u yengillik inson o'zining tatabbu'r ruhas deydi buni. O'zi xohlagan, nafsi xohlagan narsaga ergashib ketishlik bu. Bunisi yengil, unisi yengil, buni qilsak bizga oson, buni qilsak bizga oson deydi. Men kuzatgan kishilar ichida paypoqqa mahs tortadigan odamlarning aksariyati dalil qiziqmas ularga. Dalilga ergashib paypoqqa mahs tortmaydi. Aksariyati nafsiga ergashib paypoqqa mahs tortadi. Shunda yechib turib yusa bo'laveradi. Sharoiti ham bemalol. Hatto bizni Toshkentlarda hozir masalan O'zbekistonning aksar masjidlarida alohida sochiqlar qo'yib qo'yilgan. Oyog'ingizni bemalol yuvib, artib, top-toza qilib, quruq qilib paypog'ingizni kiyib, oyoq kiyimingizni kiyib chiqib ketaverasiz. Bu hech qanaqa xaraj yo'q. Issiq suv, sharoit endi VIP ya'ni VIP. Lekin shuni ham e'tiborga olmasdan nafsi quvvatli kelib, dalillarni bir chekkaga tashlab, nafsiga ergashib paypog'iga mahs tortib yurishadi. Dalillarni ko'rsangiz, shialarchalik emas ularning dalili. Meni gapim emas bu, Muxtor Shimqiti rahimahullohning gaplari. Shuni dalil qilganlar va Imom Ibn Taymiya va Allama Qosimiy va Shayx al-Albani, Ahmad Shakir, u kishilar paypoqqa mas tortishlik bo'ladi deb mana yuqorida aytilgan mazhablarga ergashgan. Bu Imom Shofiyning mazhablari va sahobalardan mana 14tasiga yaqin kishilardan naql qilinganki paypoqqa mas tortishlik bo'ladi degan narsa. Ana o'sha paypoq mas, jav, rab va Ibn Taymiya Imom Shofiy mazhabiga ergashib qilmagan bu ishni. U kishi Hanbali mazhabiga ko'ra ergashib qilganlar va o'sha Majmuul Fatovoda Ibn Taymiya alohida musahhan bo'lsin deganlar. Pishiq bo'lsin, o'shanda joiz deganlar. Musahhan bo'lmasa bo'lmaydi. Ibn Qayyim Imom Muslimni keltirib rivoyatini aytganlarki, biz oyatni buyrug'ini Huzayl ibn Shurahbinning gapi bilan tarqimaymiz deganlar. Ya'ni u hadis emas, ularni suyangani, sahobalarning amali va Ibn Taymiya Imom Shofiy mazhabiga ko'ra emas. Imom Shofiyning mazhabiga ko'ra kavush qismi teri bo'lish kerak. Aksar bu quvvatli gap shu Shofiylarda. Tushunyapsizmi? Men sizni ibodatingizni tashvishini qilyapman. Menga bir tiyin foydasi ham yo'q buni, ya'ni menga rahmat aytib kelib aytishingizga ehtiyojim yo'q. Siz ibodatingizni ehtiyotini qiling. Namozingizdan, tahoratingizdan siz so'ralasiz. Sodiq Samarqandiy qiyomat kunida sizdan mana shu gapiga ergashdim desangiz, sizni qutqarmaydi bu. Chunki Sodiq Samarqandiyning gaplarining zaif ekanligini isbotlab ilmiy asosda salaf ummatning gaplarini keltirib beryapman men. Agar shaxsiy gapim Abror Muxtor Aliyning gapi bu desa, olmang meni gapimni. Meni gapim shaxsan o'zimdan chiqayotgan xulosalarimni olmang. Majbur emassiz unga. Lekin mutlaq ulamolarning gapini aytayapman. Ibn Taymiya, Ahmad ibn Hanbalning mazhablariga ko'ra bu gapni gapirganlar. Alboniy rahimahulloh faqih inson bo'lmaganlar. Hadis borasida ba'zi ishlari bor. U kishining fiqh borasida aytgan gaplari islom ummatini ixtilofga tushirgan bir qanchalari. Men Javrab haqidagi gapni misol keltiryapman. Avval ba'zi misollarni keltirdim. Albaniy rahimahulloh shunaqa fatvolarni aytganlar, butun ummatning ulamolari borib yoqalariga yopishgan. "Voy, nima deyapsiz siz?" deb. "Siz ummatni do'stimisiz, dushmanimisiz?" deyishgan. Falastinni Dorul kufur deb e'lon qilganlarida, ya'ni majoziy ma'noda toshboronga uchraganlar. Mahmud aytdi-yu, Abror O'zbekistonda turib Falastinni Dorul kufr demadi, musulmonlar yurti devordi, yaqinni qamalib ketsa kerak deb kalaka qildi-yu meni. Haqni gapirmaydi deganlarga bu bitta ilova. Men haqni gapiryapman ya'ni. Eng nozik, eng siyosiy ma'noda qaynoq bo'lgan gap bu.
Falastin musulmonlar yurti. U joyga bostirib kelgan siyonizm tashkiloti, u bosqinchilar ular. Alboniy rahimahulloh mana shu masalada fiqhiy masala bu, ijtihodiy masala. Darul kufr bu joy, darul harb bu joy, Falastin ahli o'zining yurtidan hijrat qilib chiqib ketish kerak deganlar. Xuddi Mahmud hijrat qilinglar O'zbekistondan, Abdulloh Zufar O'zbekistondan hijrat qilinglar, darul kufr deyapti-yu, xuddi shu gapni Alboniy aytganlar Falastin haqida. Keyin ulamolar u kishiga yoqasiga yopishgan. Siz nima deyapsiz deyishgan. Falastin xalqining Falastindan chiqib ketishligini dunyoda yagona millat xohlaydi. U ham yahudiylar degan. Nima yahudiylarning manfaati uchun fatvo aytyapsiz siz deyishgan. Bu Alboniy rahimahullohning shaxslari to'g'risidagi gap emas, fatvolari to'g'risida. Tushunyapsizmi? Xuddi o'sha fatvoni bugun O'zbekistondan hijrat qilish kerak, darul kufr deyatganlar xuddi o'sha siyonistlarni maqsadlariga fatvo aytayotgan odamlar. Mahmud shuni xohlayapti. O'zi ilmi yo'q uni. Drandalet u. Drandalet, ishlamay qolgan pistolet u. Uni shiq-shiq o'qlab turib odamlarni qo'rqitishyapti, xolos, otmaydi u. Qo'rqmanglar, uni gapiga ergashmanglar, ya'ni. Bizning gaplarimizda ba'zi kritikalar bor, bu kritikalarga to'g'ri qabul qilasizlar endi. Abdulloh Zufar xavorijlarni bugungi kundagi eng bo'ri bosar iti. Abdulloh Zufarga o'xshagan xavorij yo'q o'zbek zabonlar ichida. Maqtab qo'yay uni ham bir. Chempion, ya'ni xavorijlarni eng dodasi shu. Va unga ergashayotganlarning hammasi johillar. Ilmli odam ergashmaydi. Buni nima uchun xavorij deyapsiz desa, tarixda. Xavorij toifasi chiqqan paytida ularga hech bitta ilmli odam ergashmagan. Faqat johillar ergashgan. Oyatni o'qiydi, mafhumini to'g'ri tushunmaydigan odamlar ergashgan. Ibn Abbos radhiyallohu anhu o'shalarning oldiga borib, ilmiy masalada gapirganlarida insofliklaridan 2000 tasi tavba qilgan. Ilmni ro'barosa tavba qilgan. 4000 tasi, ya'ni eski o'zining hasadi, hukumatga intilishi, jaholati bilan yana shu Hazrat Aliga qarshi chiqishgan. Bugun ham xuddi shuna qilishyapti. Mana hozir bu gapni gapiryapmiz. Ertadan ko'rasiz, yo bugunni o'zidan ko'rasiz. Bular bu gapni olib, mana qayekan, ana qayekan kalaka qilishadi. Kalaka qilsa ilmning obro'si tushib qoladigandek. Kalaka qilsa ilmning obro'si tushib qoladigandek. Sanlar kalaka qilsalaring o'zingni sundan kalaka qilasan. Lekin ilm tarqaladi. Ilm tarqaladi. Bu ilmni biz yetkazib qo'yishlikka ma'murmiz. Narsa. Ya'ni bu tasahhin deganligi yuqoridagi rivoyatda oyoqni isitib turadigan narsa degani. Bu aynan urfda, hozirgi urfda oyoqni isitib turadigan narsa paypoqlar bo'ladi. Tasahhin oyog'ini isitib turadi degani emas. Tasahhin pishiq mustahkam bir-biriga sahin bo'lib, ya'ni jips to'qilgan narsaga aytiladi. Isitish uni bitta sifati. Yana bitta sifati bor, tasahhin bo'lsa suv kirmaydi. Tasahhin bo'lsa shaffof bo'lmaydi. Tasahhin bo'lsa u bilan yursa bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Sodiq Samarqandiy birodarimiz faqat isitib turadi xolos. Bugungi paypoq ham isitadi, shuning uchun joiz deb o'ylayaptilar. Yo'q, birodar. Tasohinni faqatgina istish sifati emas uni. Mustahkamligi, ya'ni u bilan yursa bo'lishligi va o'sha 6 ga yaqin sharti bor. Imom Shurumbuloni keltirganlar buni bizda Hanafiylardan. O'sha shartlar topilsa, kiyganingizda o'zi turish kerak, bir narsa bilan bog'lab qo'ymaslik kerak, suv o'tmaslik kerak, shaffof bo'lib ichkari ko'rinmaslik kerak. U bilan 5 kilometrdan oshiq, 6 kilometrga yaqin piyoda yursa bo'lishligi kerak. Demak, umumiy xulosa birodarlar shundan iborat. Qancha bo'pti suhbatimizga? Mashalloh, 1 soatdan o'tib ketibdi. Bugunga yetar endi inshaalloh. Mana endi xulosalab qo'laylik. Javrab lug'atda paypoq bo'lishi mumkin. Hukmda bugungi paypoq emas. Javrab hukmda javrab. Go'ripo deb atalgan, keyin arabiylashib ketgan lug'at. O'sha lug'atga ko'ra ma'lum bir shartlar qo'yilgan va o'sha shartlarning
sifatlari mahsiga yaqinlashtirgan, mahsining hukmiga dohil bo'lishi mumkin bo'lgan oyoq kiyimiga aytiladi. Javrabning lug'atlariga to'xtalmadim. Javrabning lug'atlarida o'sha mahsining ustidan kiyiladigan matoga ham javrab deyiladi. Ya'ni bu sanoatga ko'ra har xil bo'lgan. Mana Yamanning javrabi boshqacha, Shomniki boshqacha, Basraniki, Kufaniki boshqacha bo'lgan. Bu sanoatni nomiga ko'ra javrab o'zgargan. Ruslarning piymasini ham javrab deyilgan. O'sa saxin degani o'sha mustahkam qilib, pishiq qilib, ya'ni preslab to'qilgan narsaga aytilyapti. Degan ma'noda. Demak shu javrabga masx tortadi deganda ulamolarimiz hadis Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga nisbat berilgan hadisga suyanib aytishmagan. Chunki unaqa sahih hadis yo'q. 3 donasi hadis bor. Undan bittasi Imom Termiziyda rivoyat qilingan, qolganlari Abu Dovudda, Nasaiyda rivoyatlar bor. Bu rivoyatlar birodarlar. ikkitasi zaifligiga ittifoq bor. Ikkitaning zaifligiga ittifoq bor. Imom Termiziyning rivoyatlarida Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu dan Qays, ya'ni Huzayl ibn Shurahbil qilgan rivoyat, bir dona shu rivoyatni keltirganlar. Boshqa ulamolar aytadiki, bu rivoyat aslida Javrab haqida emas edi. Madina ahli, Kufa ahli, Basra ahli bu hadisni mahsi haqida rivoyat qilgan. Bir dona o'sha Huzayl ibn Shurahbilgina buni Javrab deb rivoyat qilgan. O'shanda ham Kavush bilan birga degan. Shuning uchun bu gap kuchli emas deyishgan. Lekin Javrab haqidagi amal jumhur ulamolar hammasi joizligini aytganlari sahobalarning amallaridan aytishgan. Endi Qur'oni Karim oyog'ini yuvishga buyurdi. Oyoqni yuvishlikni o'rniga amal qilish uchun hadis mutawatir bo'lish kerak. Hadis mutawatir bo'lmasa, oyoqni yuving degan buyruqni o'rniga zaif hadis amalga yaramaydi. Shuning uchun ulamolar zaif hadis va sahobalarning amallaridan qilingan rivoyatlarga shartlar qo'yib, Rasulullohdan mahsi haqida qilingan rivoyatning sifatiga yaqinlashtirib qo'yishgan. Maqsad nima? Oyatning o'rniga amal qilgan amalimiz kuchi yetsin, mutawatir rivoyatning ostiga dohil bo'lsin. Deyishgan subhanakallohumma va bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي